Rustam Rahmonov degan birodarimiz, domla bugun bir video ko'rdim, yosh bolalarni yana masjiddan quvishyapti, bu gunohki xudoni uydan haydash deyaptilar. Albatta gunoh, yosh bolalarni xudo Alloh taoloni uydan haydash, ularni masjidga kiritmaslik to'g'ri emas. Biz kiritish tarafdorimiz, har doim buni aytib kelyapmiz. Bizni bu gapimizni ataylabdan soyaga solib, bu ham o'sha masjiddan haydaganlar tarafida masjiddan haydaganlar tog'ut kofir ularni mamlakati kofir degan odamlar o'sha ba'zi joylarda o'zining ishini mansabini suiiste'mol qilayotgan yakka shaxslarni misol keltirib butun boshli jamiyatni kofirga chiqarishyapti. Va ularga biz noto'g'ri qilyapsan desak, ana tog'utni tarafini olyapti. Ko'ryapsizlarmi deb noto'g'ri ma'lumot tarqatishyapti. Mana shunday xiyla shaytoniy makrlarga aldanib qolmasligimiz kerak. Albatta noto'g'ri, yosh bolalar masjidga borsa yaxshi, chunki ularning diniy saviyasi, tushunchalari masjidda shakllansa, masjidda davlat nazorati, ya'ni musulmonlar tartibli ravishda ta'lim olgan imomlar ta'limidan saviyasi ortadi. Bu hammaning ko'z o'ngida bo'ladi. Bekitiqcha yashirincha bo'lmaydi. Va bu bilan o'sha bolalarimizni ertaga Mahmud Abdulmo'minga o'xshaganlarning tuzog'iga, qopqoniga tushib qolmasligini oldini olamiz. Ya'ni tushib qolishini oldini olamiz. Ular xaridor hozir ular. Qo'llarida pul bilan kimni qanaqa qilib sotib olsak bo'lar ekan deb harakat qilishyapti. Facebookdagi sahifasiga pul tikib harakat qilyapti. Bular zakaz bilan, buyurtma bilan ishlayotgan odamlar. Shularning bozorlarini biz kasotga uchratishlik uchun masjiddan bolalarimizni to'smasligimiz kerak. Va bunday videolarni tarqatayotgan odamlarga ham aytishimiz kerakki, bunday videolarni tarqatish musulmon jamoasiga manfaat bermayapti, bermaydi. Buni orqasidan turli xil boshqa maqsadlarni amalga oshirishga urinishyapti. O'shalarning tegirmoniga suv quymasligimiz kerak. Siz biling, aqida e'tiqodingizda yaxshi tushuning. U albatta meni fikrimni mana qayta-qayta aytayapman. Bizning fikrimiz shu. Biz hech qachon shariat halol degan narsani harom demaymiz. Allohdan panoh so'raymiz. Shariat harom degan narsani halol demaymiz. Bundan ham Allohdan panoh so'raymiz. Lekin bir narsaga munosabat bildirayotgan paytingizda o'sha munosabatning oqibatida musulmon jamoalarga manfaat bormi, yo'qmi? Buni o'lchay bila oladigan saviya bo'lish kerak. Bu saviyaga ega bo'lmagan odam bu mavzularni ahli ilmlar bilan maslahat orqali qilish kerak. Ko'ryapmiz, u hasaddan uxlolmayotgan odamlarni. Ko'rib turibmiz qancha-qancha bu ishlarimizning orqasida bizni yomonotlik qilishlik uchun gaplarimizni kesib, orqa oldiga o'zining ashulasini, o'zining she'rini qo'yib qo'yayotgan ijtimoiy ma'noda betayin nas bosgan profillar, troll profillarning faoliyatini ko'rib turibmiz. Ularning jonini chiqarib olayotganligimizni ham bilib turibmiz. O'shalarning bu faoliyatlariga keskin zarba berayotganligimiz ularga alam qilayotganini ham bilib turibmiz. Lekin atrofimizda ularning gaplarini eshitib, ulardan ta'sirlanib qolayotgan musulmon birodarlarimiz, aqlingizni to'g'ri ma'noda ishlating. Hissiyotga ko'p berilib, tekshirilmagan ma'lumotlar, montaj qilingan gap-so'zlardan turli xulosalarga borib qolavermang. Har bir davlatda muammo bor. Faqat muammo butun dunyoning muammosi O'zbekistonda emas. Shvetsiyada o'tirib olib, bunday gaplarni gapirayotgan odamga nima uchun Shvetsiyada ikkita erkak nikohlanyapti rasman, uni gapirmayapsan, deb ko'ringa, nima deydi sizga? Chiqsan, miting qil o'sha joyda, deng. Ular o'zlarining guruhlarida, o'zlari Shvetsiyada yashayotgan, misol uchun deyapman men. Xoh u boshqa joyda yashayotgan bo'lsin. O'zlarini guruhlarida o'zlarining boshidagi dard tashvishlarini gapirib dodlab o'tirishibdi. Ularning ichlarida bizni odamlarimiz bor. Nimani gaplashyapti, bizga jo'natib turishibdi. O'zini o'g'li
ikkinchi uchinchi avlod menga din kerak emas desa hech narsa qilolmayapti o'shalar. Qilolmaydi. Yevropaning qonunlariga ko'ra bola balog'atga yetgandan keyin dinni o'zi tanlaydi. Osmonga sakrayotgan o'sha odamlar bizni o'zbek xalqini islomi haqida ta'na qilayotgan, O'zbekistonda yashab islomiga amal qilayotgan bechora musulmonlarni malomat qilayotganlarning o'g'illarini davlat olib qo'yibdi. Nimaga? Men musulmon bo'lmayman degani uchun. Otasi unga urushganligi uchun. Olib qo'ysa talab qila olmaydi. Eng xunugi maktabda ularning maktabi bor. Bizda o'sha masjidga kiritmayapti deb janjal qilayotganlar bor-ku, biz aytayapmiz, masjidga kiritmasligini tarafini olayotganimiz yo'q. Shu joyda yana to'g'ri ma'noni tushuning. Masjidga kirishsa afzal deyapmiz. Mana ochiq-oydin yuzimiz bilan aytayapmiz. Turgan joyimiz ma'lum bizni. O'sha masjidga kiritmayapti, indolmayapsanlar deb O'zbekistondagi musulmonlarni oyoqqa turishga da'vat qilayotganlar bolalari maktabda, Shvetsiyaning maktabida yoki boshqa joyning maktabida jinsiy madaniyat darsini o'tishyapti. Jinsiy madaniyatda nimani o'rgatadi ularda? Erkak bilan erkak nikohlanishi, ayol bilan ayol nikohlanishi ochiq-oydin ularda bemalol ekanligi o'rgatiladi. Amerikada turib olib gapirayotganlari bor. Turli xil nomlar bilan. Ularni o'g'liga o'sha narsalarni o'qitishadi. O'g'il balog'atga yetsa, atrofda erkinlikni ko'rib turibdi, davlat ularning tarafida ekanligini bilib turibdi. Ota-onang g'ing desa, deyapti, ularni o'qituvchisi. 911-ga telefon qilasan, deyapti. Qo'lida telefon, 911-ga telefon qilsa 10 minutda yetib keladi. Nima sen o'zingni o'g'lingni qaytaryapsan, deydi. Bu o'g'ling galiboy bo'lmoqchi ekan, nimaga qaytaryapsan, deydi. Davlat aytadi ularda. Endi solishtiringchi. Bizda masjidga kiritmayotganligini tanqid qilyapmiz biz, mana. Kiritsin deyapmiz. Lekin bizda ularning muammosi bormi? Dunyoning xohlagan joyida musulmon yashashlikka haqqi bor. Hech kim to'smaydi. Lekin eng afzal ta'lim tarbiyani o'zbek musulmonlari chetga chiqqanda O'zbekistonda ekanligini bilyapti. O'zbekistonda o'sha mentalitet ajdodlarimizning din ta'limotlari ma'nosida juda katta manba, ya'ni matnlarni insonlarning hayotlariga singdirib tashlaganligini chetga chiqqanda sezishyapti. Chetga chiqib Amerikada xotin o'zini huquqini bilib qolib, eridan bolalarini tortib olib, o'zi nasroniy bo'lib ketyapti. Bu muammolarni berkitishyapti, gapirishmayapti. Nimaga? Chunki ularning aytayotgan gaplarini bir tiyinga qimmat ekanligini ko'pchilik bilib qoladi shunda. Uni bildirmaslik uchun o'zlarining muammolaridan bizni aybdor qilishlik yo'liga chiqqan odamlar. Nomard odamlar. Ularning o'sha Facebookga yoki CRUga aloqasi borligi to'g'risida ham ma'lumotlar bor. Yonida yurgan odamlar aytayapti bizga. Har oyi 15-inchida CRU bilan ko'rishib gaplashib turadi falonchi deyishyapti. Seru kim u? Musulmonmi? Xalifalarning maxfiy agentlarimi ular? Mavzu jiddiy birodarlar. Bunga o'xshagan narsalarda bitta yarimta muammolarni, muammo u ham albatta inshaalloh o'rni kelib tuzalar. Buni misol qilib butun boshli musulmon xalqini, o'zbek millatining diniga ta'na qilishlikka shoshilmaslik kerak. İnşallah o'rniga keladi. Asta sekinlik bilan jamoa o'laroq bu muammolarimizni hal qilyapmiz. İnşallah qilamiz.